Распаковка чек. Man bir ikkita saytlardan buyurtmalar bergandim. Hozir ochib ko'ramiz. Nima ekanligi aniq o'zimga ham esimda yo'q. Okay. Birinchi bu ko'rib turganingdek, ma'lum. Nima bu? Topchi nima? Bilmayman, tezroq oching. Men sabrim chidamaydi narsalar. Bilmayapsan nimaligini? Xaltachami? Kolgotkimi? Да. Офигеть. Mana bunaqa колготки. Chiroyli, qaranglar, juda ham эластичный ekan, yumshoq. Ko'ryapsan? Yaxshi. Vau. Zo'r, zo'r. Buni qora uzun etigim bilan bir xil obraz uylaganman, o'shanda ishlatamiz. Keyin jigar rangli. Keyin albatta meni anaqa sevimli rangim шоколадный rangda. Anaqa узор da. Chiroyli. Vau, zo'r ekan. Kiyib ko'ramiz. Va keyingisi bilmayman nima. Tezroq yirtib tashla. Hay, tavba. O'zi kitobdir. Okey. Sabr. Nima bu? Topchi? Bilmayman, ichki kiyimmi? Bilmayman, narsalar qo'ygan. Qayerda ko'ryapsan bema'ni narsa? Bu ham Bu bilan kolgotka. bo'lishmaymiz. Bu qiz bilan Bu ham bo'lishmaymiz. kolgotka. Yo'q, bu kolgotka emas. Ha, burkan ustidan nima kiyadigan? Bu burkada Ripokcha. ripokcha. Burkani anaqasida to'lab qo'ysa bo'ladi yoki Вообще. Yoki mana bunaqa. Buni endi boshqacha, ya'ni bu kiyimlar bilan emas, pijamli stilda emas. Obrazlar bilan. Qalay, Malush? Zo'r, chiroyli. Chiroyli-ku? Bir ikkita referensiyalar ko'rganim. Bu senga yoqdimi? Ha, zo'r, chiroyli ekan. Okay. O'zi ham chiroyli takoy. Qani, bo'ldimi? Shuni qo'shib barmog'ingga bo'ldimi? Oo, chiroyli ekan rostdan ham. To'qib qirqib tashlaysiz. Malush! Bilmachi ko'z turaman ochib. Juma, sen o'zing istamading. Sen просто qarab turaman deding. Qarab qo'rqma. tur endi. Jimbi. Tavba. Ko'zingizlar qanday qizg'anchiq bo'ladi odamlar Okey, hayotda. mana buni afzal qilamiz. Bu hozir trend bo'lgan sumkaga osadigan повязкаlardan. Man Bretzelligidan oldim, chunki menga Bretzel yoqadi judayam. Asal ekan bu, qara. Yoqibdim senga, ma'lum. Beradi chiroyli. Ana bu yerda shokolad bo'lishi kerak emasmi? Okey, короче, bu sumkam uchun. Bunga mos sumkam bormi o'zi degan savol tug'ildi. Endi sumka olamiz bunga. Endi bunga mos sumka. Qani, nima bu? Buni nimaligini topolmaysan, Malush. Короче, bu shunaqa jinsini katta bo'lsa, kichraytirish yoki pasti keng bo'lsa, buni biroz toraytirib, закрепить qilib qo'yish uchun. Tushundim. Shunaqa narsa. Bu esa topchi? Xohlamayman. Topchi? Kolgotkida, kolgotkidan boshqa. Nima uchun kolgotka olganman? Olganim yo'q. Olgandim. Olgandim, esladim. Kechirasizlar. Yubkalarim ko'p, kiyolmayman, kolgotka yo'q chunki. Bu qaranglar, mana bunaqa leopardовый kolgotka. Вообще zo'r. Chiroyli. Zakolkani ko'rsatingizchi, menga yoqadi Okey. shu zakolka. Ikkita zakaz qilsangiz bo'lmaydimi? A? Ikkita zakaz qilsangiz Qanaqa bo'lmaydimi? качество keladi Xitoyku, bilmadim. Tavba. Qanaqa ko'rdingizlar, opam qanaqa odamlar? 5 minut bo'libdi. Tezroq chiroyli. Yana bitta uzuk. Menga одолжение qilib berdilar, ko'rdingizlar. Chiroyligini buni. Chiroyli uzukcha. Красоточка. Да. Держи. Zo'r. Thank you. Распаковка ni davom ettiramiz. Bu yerda man bilyapman nima ekanligini. Bu mani hali kelmagan telefonimni чехол i. Lekin yaxshi bo'ldi, чехол birinchi kelgan telefondan. Man anaqa telefon birinchi kelib, чехол keyin keladi deb o'ylagandim. Qismasin. Угадать qilsinlarda qanaqa telefonligini. Чехол iga qarab qanaqa telefon ekanligini topinglar. O, yaxshi ekan telefon anaqasi. Bu nima uchundir розовый ekan. Man Розовый edi-ku, menga ham internetdan заказ qilgansiz, ko'rsatgansiz. Rostdan man розовый deb o'ylaganman, nima uchun. Yo'q, розовый edi lekin. Buni qanday qursalar endi? Okey. Chetiga-da jo'chasi bor mana. Buni olib tashlaysizda mana buni. Okey. Короче, чехолчик. Endi kattaroq paketni ochamiz. Malosh aytganday yirtib va nimalar borligini ko'ramiz. Nimalar заказ berib tashlaman buncha? Ayronmi? Okey. Birinchi mana bu kichikrog'idan boshlaymiz va ko'ramiz nima borligini. Narsa kerak. Voy. Olmoqchi bir shuncha narsa kerak. Esimdan chiqibdi, носки o'rganimizni ko'rmagan paytimiz yana. Lekin oq носки doim kerak bo'ladi, Malosh. Butun umrga, okey, заказ. U o'ganimiz anaqa u o'ganlarimiz, Malosh, kaltaroq носки lar-ku, kaltaroq uzun носки lar. Bu biroz uzunroq носки lar. Как раз shunaqasi kerak edi mana. Yaxshi ekan sifati, qaragin. Yaxshi. Okey. So. Keyin Yana bitta носки mi? Qiziqasizmi deyman носки lar. Nimadirlar solganman корзинка ga. Ikki esimdan chiqqan solganim. Ha, bu boshqacha носки, aytaymi uchun. Bu uzun etikdan chiqib o'tiradigan носки. Okey. Boshqacha. Oq chiqib o'tiradigan Golfida. носки. Golfi bu. Okey. Keyin Ha, bitta носки mi? Sharfmi? Yo'q. Man hozir judayam trend bo'lganda, keyin shu сочетание, shu rang сочетание si menga judayam yoqdi. Резинка chasi ham bor ekan. Резинка chasi ham bor ekan yanada. Rostdan. Belnikimi yo shunday boshnikimi? Boshnik. Вообще. Qara uni yumshoqligini. Да, yumshoq. Интересный narsa. Okey. Va bu yerda buni hozir ochamiz. Birinchi yana bitta чехол. Okey. Ikkinchi чехол. Vau. Zo'r ko'rinyapti, Malosh. Nima? Ha, zo'r ko'rinyapti. Aa. Yaxshi ekan. Zo'r ekan, a? Да, qiziq. Zo'r yoqdi menga. Qirilmaydimi? Qirib ko'rmaydi emas. Va uchinchi чехол. Apa? Uchta чехол aytgandim. Lekin menga o'zini bu yoqyapti. Eng ko'p qanaqadir. Qiziq ekan. Bitta uyda san telefoningga bo'ladigan чехол ham bor, ma'lum. Uyda? Nimaga? Menga Siri bergandi. Telefon olsang shunaqa deb. Qanaqa olgan? Qanaqadir tekshirib ko'rish uchun olgan nimadir. Okey, uchinchi чехол. Oxirgisi. Bunaqa bu yerda karta yoki foto solib qo'yish mumkin bo'lgan. Просто обычный прозрачный чехол. Oddiy. Karta solib yurish noqulay, unaqa, lekin bilasizmi? Olish noqulay. Shuni. Tez olib beradi. Okey. Bu yerda yana bir kichikroq narsa ko'ryapman. Ochib ko'ramiz. Bu nima, Malosh? Bu ham shunaqa bormi? Man nima uchundir hozir trend bo'lgan shunaqa ro'molchalarni yoqtirdim. Okey. Yaxshi. Okey. Endi ikkita narsa qoldi. Qaysi birini birinchi ochay? Yashilni. Yashilni. Buni sen uchun zakaz qilganman. Topilmadi o'zimnikini. Issiq домашняя тапочка. Thank you. Mana shu ham kelyapti. Men yomon xilli narsani zakaz qilasiz menga. Kiyib ko'r, qani oyog'ingga. Qanday senga ko'rinishi? Solishga bildim. Zolishkani oyog'iga тапочка bo'ldi. Yaxshi. Yomon. Yo'qmi? Da, issiq. Bunisini ham ochamiz. Xursandmisan endi тапочкang borligidan? O'rtatishgan bu oyog'im tog'i yemaydi. Bunda mana shu topishgan. Ha. Bunda mana shu тапочка, lekin bu ko'chada ham kiysa bo'ladigan домашний тапочка. Da, трендовый. Qalay senga? Chiroyli. Kameraga ko'rsatmadik. Oyoqchangni ber. Chiroyli. Chiroyli? Chiroyli. Yarashdimi? Yarashdi. Yarashdi. Okey. Chiroyli, da? Chiroyli ekan. Yaxshi ko'rinibdi. Okey, shu bilan распаковка tugadi. Epi bularchi? Bular boshqa распаковка. Okey.